Shunaqangi salqin va tabiat qo'ynida oilaviy dam olishni siz niyat qilgansiz. Videoni oxirigacha ko'rib turinglar. Sizlar uchun zo'r manzil topib qo'ydim. Bu 3 tumandagi Sharshara oilaviy dam olish maskani. Aynan bu joyda 10 tadan oshiq shunaqangi so'rilarni qurib qo'yishibdi. 10 tadan 20 gacha odam sig'ar ekan. Aynan shu tapchanni band qilish narxi 20 ming so'm ekan. Bu manzilga kelib nafaqat o'zingizlar, balki miyalarga dam bersanglar bo'ladi. Shunaqangi hovuzlarga ekzotik baliq tashlab qo'yilibdiki, ularni ko'rib miya astodil tinchlanadi. Hozirgi layqaligiga e'tibor bermaymiz. Qolgan mahallari zilol suvdek tiniq oqar ekan. Bu joyda shunaqangi charxpalaylar ham bor ekan. Eng asosiysi suv odamni tinchlantiradi deganlardek, har bir tapchan tagidan shunaqangi suv oqib o'tgan ekan. Bu joyda siz har xil yig'inlar, gaplar, eng asosiysi yubileylarni ham o'tkazsangiz bo'ladi. Siz bu joydan zakasnoy osh, qotirma, dimlama, bo'yin, jiz va yana qanaqa ovqatlar bor? Barchasini zakas qilsangiz bo'ldi, tayyorlab berishadi. Ko'rsatgan manzilimiz yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, buyurtmalar uchun hoziroq shu raqamlarga aloqaga chiqing. Aytgancha, ushbu videoni yaqinlarga yuborib qo'yish esdan chiqmasin.